Sizga hech narsa qilmadimi? Yaxshimisiz? Nargiza? Adashdingiz, Madinaman. Kechirasiz, hamma qiz ko'zimga Nargiza bo'lib ko'rinyapti. Yaxshi ko'rarmidingiz? Judayam. To'xtang. Maylimi, bir kunga Nargiza bo'lib bersam? Hech kim Nargizday bo'lolmaydi. Yana bir sen kabi janon borligiga ishonmasman so'zing. A, o'tiring. Mashinani men haydasam maylimi? A, provezam bo'lmasa kerak. Nargiz bo'lolmaysiz dedim-ku. Nargiz piron bor yo'qligiga qaramasa haydataveradi-da. Xo'p. Yana bir sen kabi janon. Bu yoqqa nima olib keldingiz? Bu Den Group kompaniyasi aviapark uylarida zo'r uylar quradi, sifatli uylar. Endi sizga uy ham olib bermayman-u. Aytdimki, siz hayotda borki Nargiz bo'lolmaysiz. Nargiz bo'lolmaysiz, bo'lolmaysiz deb ishonmadingiz. Xo'p. Tarqalur anvar desam. Nima qilyapsiz? Nargiz yo'qligi shunaqa bilinyapti. Xo'p, keling. Desam kamlik qilur dilbar. Qarang, men o'ylab ko'rdim. Nargiza bo'la olmas ekanman. Bo'lolmas, bir marta urinib ko'ring, xo'p deb. Yo'q, uyingizga bora qoling. Mana shu oxirisini hech bo'lmasa ertaga so'rashim kerak edi. Ochlik qildim-da.